Hammaning ham toza havodan nafas olgisi keladi, ammo atmosferani kislorod bilan ta'minlaydigan o'simlik va daraxtlarni turli kasallik hamda zararkunandalardan asrash kerakligini hamma ham bilmasa kerak. Bilasizmi, bizni kislorod bilan ta'minlaydigan daraxtlar 18 ming turdan ziyod va zararkunanda xavf tug'dirishi mumkin ekan. Ayni paytda sharq mevaxo'ri, gilos pashchasi, olma mevaxo'riga qarshi kurash bo'yicha dolzarb 15 kunlik e'lon qilingan. Hozir shu haqda. Bu gal yana shunday tadbir Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidagi Burchmilla davlat o'rmon xo'jaligida bo'ldi. Umumiy maydoni qariyb 354 ming gektarni tashkil etuvchi mazkur o'rmon xo'jaligi asosan manzarali daraxtlardan tarkib topgan. 1800 xil o'simlik turlari mavjud. Bu yerda shuningdek olma, gilos, shaftoli kabi daraxtlarni ham uchratish mumkin. Mutaxassislarning aytishicha o'rmondagi mevali va manzarali daraxtlarga 7 turdagi zararkunanda, 3 turdagi begona o't jiddiy zarar yetkazishi mumkin ekan. Asosan zarar daraxtlarimizga zarar kunandalardan tengsiz ipak qurti jiddiy zarar yetkazib kelmoqda. Bizga Bo'stonliq tumaniga qo'shni davlatlardan Qozog'iston Respublikasi bilan chegaradosh ulardan bizga kirib kelishi ehtimoli bo'lgan Amerika okkapalagi bor. Ularga qarshi o'z vaqtida kurashib kelmoqdamiz. Hozirgi kunda mana o'rmon xo'jaliklarida kimyoviy preparatlar bilan ishlov berilmoqda. Zarar kunandalarga o'z vaqtida agar kurashmasak, boshqa hududlarga o'tib, jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Ular asosan o'zimizda qishloq xo'jaligida oziq-ovqat mahsulotlarini ham sifatiga jiddiy zarar yetkazib, hosildorligini keskin kamayib ketishiga olib keladi. Barchangizga yaxshi tanish bo'lgan mana bu o'simlik devpechak bo'lib, u boshqa o'simlik ozuqasi evaziga yashaydi. Bir kecha kunduzda optimal haroratda 40 santimetrgacha o'sishi va manzarali daraxtni rivojlanishdan to'xtatib qo'yishi mumkin ekan. O'rmon fondi yerlarida chirmovoqlar, ya'ni devpechak deydi, daraxtlarga o'rmashib oladi. O'rmashib olganda daraxt fotosintez jarayonini to'xtatadi. Ya'ni daraxtda rivojlanish bo'lmaydi, o'zini o'tkazuvchi naychalarini o'zini sanchib suruvchilar bor. O'rab oladi-da daraxtdagi bor suyuqlikni surib oladi. Qarshi kurash chorasi ularga agrotexnik tadbirlar yoki kimyoviy tadbir olib borilmadimi, o'sha daraxt nobud bo'ladi. Kechirasiz, ayni paytda nima bilan bandsiz? Assalomu alaykum. Ayni damda biz sayyor laboratoriyamiz bilan tog'ga tashrif buyurdik. Bu yerdagi tog'dagi butasimon daraxtlarning yaproqlarini tekshirish bilan bandmiz. Nima uchradi hozir bu barg yaproqlar? Tekshiruvimiz natijasida hech qanday karantin ostidagi zararkunanda aniqlanmadi. Demak, toza hasharotlar yo'q. Hasharotlar, zararkunandalar aniqlangani yo'q, barchasi ko'ngildagi. Mabodo aniqlangudek bo'lsa, unda qanday chora ko'rasiz? Bu karantin ostidagi hasharot, kasallik va begona otlarni aniqlab, inspektor qo'liga topshiramiz. Tadbir davomida zararkunanda va hasharotlar aniqlanmagan bo'lsa-da, profilaktik tadbirlarni o'tkazish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Maqsad esa bizni o'rab turgan yashil hududni karantin osti obyektlaridan himoya qilish.